sobiq bosh prokuror Rashid Qodirov zudlik bilan bana chaqirib, Islom Abdug'aniyevich Karimovning ham, bosh vazirning ham, davlat masalasining ham fikrlari bilan hisoblashmasdan O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev hozir prezidentimizning shaxsan imzolari bilan Qashqadaryo viloyati davlat xavfsizlik idorasiga va prokuraturaga maxsus topshirig'i kelib tushdi. Gaz kondensat mahsulotlarining talon-taroj qilinish holatlari haqida ma'lumotlar. Jami 240 tonna gaz kondensat ortilgan yuklar Surxondaryo Afg'oniston yo'nalishi bo'yicha ketayotganda bizi tadbir ishtirokchilari, xodimlari ularni qo'lga tushirdi. O'zlari o'ta puxta tayyorgarlik ko'rgan jinoiy guruhlar 4 tala xodimni ham qo'l oyoqlarini pris temir sim bilan shunday qattiq bog'lashib, ularning etlarini kesib, suyaklarigacha qadarga holda bog'lashib, buyurtmaganday og'izlariga latta tiqishib, shu yerdagi 10 metr chuqurlikdagi jarlikka uloqtirib tashlangan holat. Bu shunchalik bular jinoiy guruhlar chuqur ildiz otib ketgan ekanki, bo'lmasa haligi xizmat avtomashinasi birgalikda portlatib yuboramiz. Mayli, men chiqaman, lekin jinoyat ishini yopaman desangizlar adashasizlar, men bunga yo'l qo'ymayman. Sobiq bosh prokuror Rashid Qodirov borganimdan menga nega sen kondensat yo'q dedi, san dedi bir sekund ham aralashmaysan tergovga dedi. Men dedim, siz rahbarlik qilayotgan bu adolatsizlik prokuraturada bir minut ham ishlamayman dedim. Bu jag'imdan musht tegyapti, bu jag'imdan musht tegib meni qo'limni qo'yib yuborishni xohlashyapti. Men qo'lidagi bir parcha dollarni ustilarimga surta boshladi. Shu vaqt shuni keldida meni chap anjamni tizzasini bosib tirnog'imni orasiga igna tiqib yubordi. Yaqin tariximiz tom ma'noda dramatik voqealarga boy bo'lganini bilamiz. Biroq ba'zida hali ko'p narsani bilmasligimiz ma'lum bo'lib qoladi. Zero noma'lum bo'lgan hodisalar ochiladi, o'tmishning yangi qirralari bo'y cho'zadi. Ba'zida yuz bergan hodisalar bilan tanishish jarayonida kishi o'tkir syujetli badiiy film ko'rgandek bo'ladi. Zero yaqin mozidan kelgan xabarlar, voqealar o'zining keskin, biz kutmagan rivoji bilan hayratda qoldiradi. Voqeamiz qahramoni prokuratura tizimida ishlagan. Uning biografiyasi boshqa xodimlarniki kabi bo'lishi mumkin edi. Biroq bir nuqtaga kelib boshqa tarafga burilib ketdi. Hibsga olinishi, qiynoqqa solinishi va oxir-oqibat qamoqqa tashlanishi bilan tugadi. Sababi, uning aytishicha u jinoiy guruhni fosh qilgan edi. Bu uning vazifasi-ku deysiz albatta. Ha, shunday, biroq u fosh qilinishi mumkin bo'lmagan jinoiy guruhni fosh qilgan ekan. Yaxshisi, voqeani uning o'zidan eshitamiz. Men Shaymanov Farhod Samadovich Qashqadaryo viloyat Chiroqchi tumanida o'qituvchilar oilasida tug'ilganman. 1994 yili mening harakatimda prokuraturaga qiziqib, prokuratura xodimlarining ichida o'zimning obro'yimga ega bo'lib, shu intilishimni ko'rib, rahbariyat meni lozim topdi, keyin shu bilan men prokuratura tizimiga 1984 yil kirib keldim. Shunda men Nishon tumanida ishladim. Ko'p bir yil o'tmasdan Qashqadaryo viloyat prokuraturasida sudlar ustidan nazorat qilish bo'lim prokurori bo'lib ishlab keldim. 1989 yil meni ishlarim bilan respublika bosh prokuraturasiga meni ishga olishdi. 32 yoshimda Qashqadaryo viloyat Kitob tuman prokurori lavozimiga tayinlashdi. Shundan keyin 2000 yil Qashqadaryo viloyat prokurorining o'rinbosari lavozimiga tayinlandim. Va meni Jizzax viloyat prokurorining o'rinbosari qilib tayinlashdi. Jizzax viloyat prokuraturasida ham ijobiy ishlarni amalga oshirdik. 3 yil davomida ishlab turdik. Shu kutilmaganda meni yana prezident divoniga chaqirishib, meni Toshkent viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlashmoqchi bo'lib suhbatga chaqirdi. Shu bilan men Toshkent viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari vazifasida xizmat qila boshladim. Asosan tergov boshqarmasining boshlig'i vazifasini bajardim edim. Shu orada ko'p o'tmasdan viloyat prokurori boshqa vazifaga o'tib ketgani sababli Toshkent viloyat prokurorining vazifasini bajaruvchi etib qoldim. Bajarib turgan vaqtimda kutilmaganda meni bu tizimdan, prokuratura tizimidan chetlashishmi yoki bu sistemadan boshqa joyga olish maqsadidami meni prezident divoniga
çakırıştı. Prezidentine borsam, Raşit Kadir tomonidan meni Qashqadaryo viloyatining bitta tumaniga hokim etib tayinlashim bo'yicha mening nomzodimni yuborgan ekan. Men borsam, allaqachon davlat masalasi, kadrlar bo'yicha davlat masalasi Umar Safoyevich Ismoilov qo'lida уже forman tayyor. Hamma davlat masalasida menga rozilik imzolarini qo'yib berishgan. Shu vaqtda meni prezidentga kiritishmoqchi bo'ldi. Kirish oldidan Umar Safoyevich shu yerdagi menga tayyorlangan varaqlarni, shu hujjatlarni ko'rib chiqdi-da, qani bosh vazirga olib kirmayapsiz-ku? U kishining roziligi yo'q-ku. Tez bosh vazirni qabuliga olib boring deb aytdilar. Shundan keyin meni shu kadrlardan bir ishlaydigan yetakchi mutaxassis meni Shavkat Miromonovichning qabuliga olib bordi. To'g'risini aytishim kerak, xafa bo'lmang. Prokuraturani xodimlarini yoqtirmasdim. Lekin prokuratura deyam mart jasoratli bir fikri yuragi toza insonlar ham bor ekan-ku. Biz kecha Islom Karimov huzurida sizni Chiroqchi tuman hokimligiga hal qilgan edik. Mana bu holatlarni eshitib, men siz uchun ertaga Islom Karimovga o'zim shaxsan kirib chiqaman. Bu narsani tushuntiraman dedi. Lekin bu menga ancha og'ir bo'ladi dedi. Prezident nima desalar o'sha bo'ladi. Men aytdim, men roziman. Men Shavkat Miromonovich bilan yana ko'rishga muyassar bo'ldim. Shu meni Chiroqchi tuman hokimligi tayinlashda olib qolib, prokuratura tizimida ishni davom ettirishimga imkoniyat yaratib berdilar. Oradan 2-3 kun o'tmasdan bundan xabar topgan sobiq bosh prokuror Rashid Qodirov zudlik bilan meni chaqirib, Islom Abdug'aniyevich Karimovning ham bosh vazirning ham davlat masalasini ham fikrlari bilan hisoblashmasdan meni zudlik bilan Qashqadaryo viloyat prokurorining birinchi o'rinbosarligi, ya'ni markazdan chetlashish uchun o'shaqa yuborib yubordi. Lekin u kishi meni Qashqadaryo viloyatiga yuborish bilan cheklangan emas, aka, emas ekan. Chunki borganimdan oradan 5-6 oy o'tmasdan bizi shu Qashqadaryo viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab turganimda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovich hozir prezidentimizning shaxsan imzolari bilan Qashqadaryo viloyat davlat xavfsizlik idorasiga va prokuraturaga shu maxsus topshirig'i kelib tushdi. U maxsus topshiriqda Qashqadaryo viloyat Shortangaz majmuasiga qarashli hududlarda gaz kondensat yer davlatimizning yer osti boyliklari hisoblangan gaz kondensat mahsulotlarining talon-taroj qilinish holatlari haqida ma'lumotlar tushgan ekan vazirlikka. O'sha holat bo'yicha bizlarga zudlik bilan tezkor tadbir o'tkazib, ko'rilgan choralar bo'yicha bir oy ichida axborot berilishi so'ralgan ekan. Bu holat bo'yicha Qashqadaryo davlat xavfsizlik xizmati rahbari Aleksandr Ahmedov Morozov bilan hamkorlikda biz o'z reja tuzdik. U kishi xodimlarini ajratdi, biz oldik xodimlarimiz, ichki ishlar boshqarmasidan oldik va qisqa muddatda biz bir ijobiy natijaga erishdik. Ya'ni hamma uyquga ketgan shirin vaqtda shu 240 tonna 24 birinchi 4 ta kamazda har birining kamaziga 10 tonnalik shisterna o'rnatilgan jami 240 tonna gaz kondensat ortilgan yuklar g'ayriqonuniy ravishda Shortangazdan olib chiqib ketdi, o'g'irlik bilan olib chiqib ketilib, Surxondaryo Afg'oniston yo'nalishi bo'yicha ketayotganda bizi tadbir ishtirokchilari, xodimlari ularni qo'lga tushiryapti. Bulardan hujjat talab qilishsa, bular hujjatni taqdim qilolmasdan o'zlari o'ta puxta tayyorgarlik ko'rgan jinoiy guruhlar 4 ta xodimni ham qo'l oyoqlarini pris temir sim bilan shunday qattiq bog'lashib, ularning etlarini kesib, suyaklarigacha qadarga holda bog'lashib, buyurtmaganday og'izlariga latta tiqishib, shu yerdagi 10 metr chuqurlikdagi jarlikka uloqtirib tashlangan holatni bo'yicha menga tongda soat 4-5larda tuman prokurori qo'ng'iroq qilib axborot berdi. Bu holat bo'yicha zudlik bilan men o'zim shaxsan bu tadbir bo'yicha men davlat xavfsizlik rahbari Aleksandr Ahmedov Moroz bilan bog'lanib, zudlik bilan jinoyat ishi qo'zg'attirdim va
barcha tergov harakatlarini bir boshlab yubordik. Afsuski, Dehqonobod tumanida o'tkazilayotgan tergov harakatlari hech qanday natija bermadi. Sababi, birinchi kuni ichki ishlar boshqarmasi, ichki ishlar bo'limi boshlig'i, prokuratura va ular otashin harakat qilayotganlar, ikkinchi kuniga hammasi qo'ldig'idan tarvuz tushganda jim bo'lib qoldi. Kim buning sababini o'rgansak, bularga har tomonlama to'sqinliklar, bosimlar o'tkazilib boshlayotganini biz sezdik. Bundan keyin men yana o'zim shu guruh rahbarlari bilan rahbar suhbatlashib, buni zidlik bilan Qashqadaryo viloyat prokuraturasining jinoyatlarni tergov qurish bo'limiga va aynan bo'lim boshlig'i Shavkat Fayziyevning zimmasiga yukladim. O'zim shaxsan nazoratga olib, tergov harakatlarini boshladik. Bu shunchalik bular jinoyat guruhlar chuqur ildiz otib ketgan ekanki, u hech kimni qo'rqmasa ekan. Bular to'g'ridan-to'g'ri viloyat prokuraturasiga shaxsan menga, tergovchilarimga ochiqdan-ochiq tazyiq o'tkaza boshladi. Jinoyat ishini yopishni talab qildi. Bu bo'lmasa haligi xizmat avtomashinasi birgalikda portlatib yuboramiz. Oilangizga nisbatan kech chora ko'ramiz degan bizga bosimlar, har xil xabarlar kela boshladi. Biz shundan keyin bu ularning boshida asosan kim turgan, eng ashaddiy rahbarlarini, ashaddiy shu guruh a'zolarini o'rganib chiqdik-da, men 7-tasini bir kunda qamoqqa olish uchun sanksiya berdim. Va ularni qamoqqa oldik, tergov harakatlarini boshlayapmiz, lekin shunda bizlar shunchalik hali kuchga ega ekanki, viloyat prokuroriga ham ta'sirini o'tkazib, viloyat prokurori tergov bo'limi boshlig'idan Shavkat Fayziyevdan ushbu jinoyat ishini bekor qilishni, yopishni talab qila boshladi. Keyin u kishi men buni bekor qilamayman, birinchi ma'mun Farhod Shaymanov bunga yo'l qo'ymaydi, agar men bundan noto'g'ri ishni qilayotgan bo'lsam, meni ham qamoqqa olib tashlaydi deb javobini bergan ekan. Menga kelib aytib berdi. Keyin shundan keyin men bu tergov bo'limi boshlig'i bunga norozi bo'lgandan keyin viloyat prokurorining bu qonunsiz harakatlari asosi bo'lgani uchun buni shunday bo'lsa-da buni viloyat prokurorining topshirig'iga bo'ysunmagani uchun buni majburlab har xil haligi narsalar uyushtiraman deb majburlab arizasini yozib ishdan haydab yubordi. Bu tergov bo'limi boshlig'i menga yig'lab kirib, Farhod Samadovich, ehtiyot bo'ling, buning orqasida nafaqat haligi jinoyat guruhlar nimalari bu yerda viloyat prokuraturasidan ham haligi davlat xavfsizlik xizmati ayrim xodimlari turganligini biling, sizga ham provokatsiya uyushtirishmoqchi dedi. Men bundan ajablandimda birdan viloyat prokuroriga kirib, nega siz adolatli, to'g'ri, halol ishlab turgan tergov bo'limi boshlig'ini ishdan haydayapsiz dedim. Nima xato qildi? Siz aralashmang kadrga dedi. Shundan keyin men aytdim, mayli, bu masala. Ikkinchi masala, bu jinoyat ishini buning qo'lidan olib nega biz qamoqqa olgan jinoyatda gumonlanayotgan shaxslar to'g'ridan to'g'ri viloyat prokurorining ikkinchi o'rinbosariga manfaatdorlik bo'lganligi haqida ko'rgazma berib tursa-da, siz ushbu jinoyat ishini olib shaxsan viloyat prokurorining ikkinchi o'sha o'rinbosariga siz olib beryapsiz. Maqsad ne dedim. Bu yerda biz 700 odam qamoqqa olib bu ishlarni qilyapmiz. Bu hukumat rahbarining Shavkat Miromonovich shaxsan nazoratida. Bu bo'yicha biz respublika bosh prokuroriga maxsus axborot yuborganmiz. Davlat xavfsizlik xizmati Aleksandr Ahmedovich Morozov Rustam Inoyatovga maxsus axborot bergan. Bu narsani hech kim bekor qila olmaydi. Bu qonunga zid deb turib oldik. Keyin siz aralashmang, chiqing deb meni xonasidan chiqarib yubordi. Men shunda chiqishimda ham mayli, men chiqaman, lekin jinoyat ishini yopaman desangizlar adashasizlar, men bunga yo'l qo'ymayman dedim. Men prezidentgacha chiqaman dedim. Shu bilan chiqib ketdim. O'rtada tergov bo'limi boshlig'ini ishdan haydab yubordi haqiqatdan ham. 3-4 kundan keyin meni tezda shoshirish prezident davlat maslahatchisi Anvar Nabiyev sizni chaqiryapti deb chaqirishdi. Men yetib bordim, nimaligini bilmayman, balkim bir haligi boshqa bir ishga o'tkazmoqchi bo'lmadim degan fikrlar bilan bordim. Afsuski, borsam u kishi joylardan, xizmatxonasi joylaridan turdida, kostyumlarini mana to'g'rilab, men prezidentimiz nomidan, shaxsan o'zimiz idoramiz nomidan sizga minnatdorchilik bildiraman, rahmatlarimni e'lon qilaman dedi. Sizning nomzodingizni mustaqil ishga o'tish bilan rezervning ro'yxatiga qo'shib qo'yaman dedi. Men aytdim, Anvar aka, tinchlikmi? Men o'z kasbimni bajaryapman. Men tushunmadim, nima tinchlik bo'lsa, yo'q, xabaringiz yo'qmi dedi. Ustingizdan dedi, bir uch to'rt varaq ma'lumot keldi dedi.
Uşun dedi maksut idaralar dedi şu anda devlet hafız idaralları dedi 3-4 gün içinde bütün tımmasından tekşirip çıktı dedi. Branda cayda ütmediniz. Halal insan erkensiz. Sizge min rahmet bizde prezidentin aldı da uyatırıp koymadınız dedi. Ve şu bilen men kalganın eti bir mahşedim. Yok onun hammasının min haberim var. Sizge min rahmet hazır Raşık Kadir kibarın dedi. Ben başka gap etmezden Raşık Kadir kibarsam sabah başbırak Raşık Kadir borganımdan menge nege sen kendisat işi getirmiştin? Nege kendisatı faş kıldın? Sen kendisat böylece kozgatken cinayet işinin tergovudan çetleştirildi sen dedi. Ben dedim Raşık Hamidoş dedim. Bu halat dedim hükümet rahbarının tapşırığı dedim. Devlet hafızlık idarası bilen hamkarlıkta başarı yapmaz. Buna benimce Özbekistan Respublikası Devlet Hafızlık Hizmeti Reisi Rüstem Rastoviç İnayatlıların haberi var. Bu boyunca ciddi katta iş kılındı. Menge ruhsat verin. Bir 4 ayda bu narsanı ahire geçe yetkazıp, ben sizge akbarat verin. Keyin kayırga, nima kısayınız kırın dedim. Keyin yok dedi, sen dedi bir sekund hem aralaşmaysan tergovga dedi. Sen dedi, Kaşkadara Viloyat Prokurorunun birinci orunbasarlıktan boşa şakıda arzı yazı beresen dedi. Ben dedim, nege dedim. Men arzı yazı degen, biren bir ayıp ışıklı gelmiyor, biren bir hatage yol koygen emas mankü dedim. Nege siz bundaki fikirde eti yapsınız dedim. Bizi kadınlarımızda dedim, tergov bölüm başlığını işten haydi var dedim. Menge bundaki fikirler eti yapsınız. Bu tadbirde bizini rahbarlandırış oranına siz bizi pas lavazımda yönetip, bizi cazara mahşup oluyor yapsın. Bunun arkasında demek ki var. Sen bana akıl ürgütme, arzayın diyor. Çık kadir git. Bak vardı. Kim mecbur? Baş prokurorun fikirlerini makılıp, ben Surxondaryoga barıp, işle başladım. Bir aradan 21 ay ötkenden keyin benim arkamdan Parker paylaşçılar payda buldu. Bu alıge tergov men o'sha Surxondaryo viloyatida tergovda asosan tergov jarayonini nazorat qilganman. Tergovchilarim sekin-sekin meni oldimga kirib, menga axborot bera boshladi. Nega biz tergov qilayotgan jinoyat ishlarimizning jabrlanuvchilarini ham, ayblanuvchilarini ham alohida davlat xavfsizlik xizmatidagi birikta xodimlar chaqirib suhbat o'tkazib yurishdi deb ikkita ishda tergovchim kirdi. Endi bu degani bu bizga nisbatan qanday provokatsiya uyushtirish uchun ularni qandaydir informatsiya noto'g'ri fikr yo'nalishga boshqarmoqchi bo'layotganligini biz sezdik. Bu holatni biz sezib ehtiyotkorlik choralarini ko'rib turgan vaqtim kutilmagandan menga Surxondaryo viloyatining davlat xavfsizlik xizmati rahbari qo'ng'iroq qilib, men bilan uchrashishni lozim topdi. Men bilan bir neytral joyda uchrashdi, menga bergan savollari, siz bor haqiqatni gapiring. Nima bo'lyapti dedim. Men hech narsa bo'layotgan yo'q dedim. Nega dedi, sizning shu Qashqadaryo viloyat prokuraturasidan, davlat xavfsizlik idorasidan ayrim shaxslar bizden xodimlardan norasmiy ravishda sizni biron bir fakt bilan ushlab berishni iltimos qilishyapti. Nima o'tgan siz o'rtangizda? Agar rasmiy holat bo'lganda menga rasmiy kelardi, men siz bilan gaplashib o'tirmasdan buni qonuniy hal qilib tashlardim. Lekin nimaga bunday bo'lyapti? Men adolatsizlikni yoqtirmayman. Bu shuni men sizni bilishni, sizdan bu holatni bilishni lozim topdim dedi. Keyin menga rahmat dedim. Deb keyin shu hukumatimiz rahbari Shavkat Miromonov tomonidan Qashqadaryo viloyat davlat xavfsizlik xizmatiga va prokuratura zimmasiga yuklanib kelgan maxsus topshiriqdi va bizni bajarib 240 tonna gaz konsentrat mahsulotlarini qo'lga tushirganimiz va bir qancha jinoiy guruhlar a'zolarining ashaddiylarini qamoqqa olganligimizdan keyin tergov bo'limining xodimini haydab yubordi. Meni Rashid Qodir mana shu yerga mo'nqib yubordi. O'zim haligacha tushunmayapman, dedi, men tushundim dedi. Siz bilan dedi keyinroq gaplashaman, qo'ng'iroqqa aloqaga chiqaman dedi-da. U Qashqadaryo viloyat davlat xavfsizlik xizmati rahbari Aleksandr Ahmedovich Morozov bilan telefonda gaplashib, keyin menga qo'ng'iroq qilib, sizga rahmat dedi. Bor fikrlaringiz meni o'z tasdig'ini topdi. Sizni biz 6 oy, 4 oydan beri kuzatib yuribmiz.
halol prinsipiyani ishlab kelyapsiz, xuddi shu yo'nalishda keting, biz sizni qo'llab-quvvatlaymiz, nohaqlik ishlarga yo'l qo'ymaymiz deb mani o'z himoyasiga ola boshladi va uning menga nisbatan uyushtirmoqchi bo'lgan xodimlarga menimcha haligi yo'l bermadi shekilli. Tinch ishlay boshladim. Oradan 4-5 kun, 4-5 oy o'tishi bilan Qashqadaryodan ikkita fuqaro kelib, meni tanigan, meni hurmat qilgan, bilgan, men ularni eslay olmasam-da, lekin bilgan odamlar kelib, kechasi ishxonamning oldida chiqib, payda kutib turishib, milisiya post oldida Farhod Samadovich, siz bir vaqti sizning qilgan mehnatingiz, sizning halol ishlaganingiz hammamizga ma'qul kelgan, siz zidlik bilan bir yilga Rossiyaga qochib keting. Degan fikrni aytdim. Men de nega dedim? Osmondan tarasha tushganda qotib qoldim. Nega desam, shu bilasiz, kondensat o'g'rilari, jinoyatchilari juda katta mablag' Amerika dollarini to'plashdi. Toshkentga yuborishdi. Sizni ishdan ketishingiz hal bo'lgan, lekin sizni o'ldirib yubormoqchi. Bir yil qochib turing. Bizni gapimiz shu, o'zingiz qanday qaror qabul qilasiz, o'zingiz bilasiz dedi. Bu ma'lumotni qayerdan oldingiz dedim. Balki menga siz provokatsiya qilyapsizmi dedim. Nimaga bunday holatlar gapiryapsiz? Qayerdan oldingiz desa, mana o'g'lim dedi, kondensat o'g'rilari bilan dedi, har zamon aralashib bir kondensat, ikki kondensat olib, bitta traktorchilarga sotib kun ko'rardi dedi. Shuni ham chaqirib, 5000 dollar berasan sen deb talab qildi. Biz dedik, kun qora qozonimiz illa qayrab turibdi. Qanday beramiz deb aytgandan keyin o'g'limni bundan haqoratlab o'z safidan chiqarib tashladi. Shuning uchun men sizni eshitganman siz haqingizda, shuning uchun men bir xudo oldida biz qarzim sizni ogohlantirib ketyapman deb ketdi. Men shundan keyin o'ylab ko'rib, bu nega bunday bo'ldi ekan dedimda, kechagi Surxondaryo viloyat davlat xavfsizlik xizmatining rahbari Abdumojid Sattarovning men bilan o'tkazgan suhbatini hamda menga nisbatan to'plangan juda katta miqdordagi to'plangan Amerika dollari haqida men Toshkentga borib Rashid Hamidovichning qabriga kirib, menga nisbatan provokatsiya uyushtirmoqchi bo'lyapti. Meni davlat xavfsizlik rahbari mana shunaqa suhbat bo'ldi. Menga juda katta mablag' to'plash, meni yo'q qilishmoqchi. Bu nega bunday bo'lyapti? Meni bir himoyaga oling deb bunga bildirgi bersam, raport bersam, u kishi bepisand holatda men seni himoya qilmayman, o'zingni o'zing himoya qil. Bor ishingni qil deb qisqa qilib chiqarib yubordi. Surxondaryodagi ishimiz yuqori darajaga yetganligi sababli biz rahbariyatning tashabbusi bilan buyruq asosida men rag'batlantirildim. Lekin bu xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi. Bu oradan 21 oy kun o'tmasdan meni kutilmaganda Rashid Qodirov o'zining xizmatxonasiga chaqirib oldi. Va borganimdan qo'limga ruchka va qog'ozni birdan oldimga qo'ydi. Nega sen kandidat ishiga aralashding? Yoz arizangni Surxondaryo viloyat prokurorining o'rinbosarligidan bo'shash haqida deb turib oldi. Aytdim, men hech qanday aralashgan emasman. Men Surxondaryodan ketganimga 2 yil bo'ldi. Lekin 2 yil jarayonida faqat menga tazyiq, mani provokatsiya uyushtirib, meni o'ldirib yubormoqchi bo'lib, shu kungacha shu tazyiq keldi. Men sizga kirib, sizni ogohlantiruvdim-ku. Men biron kun tinchigan emasman, Qashqadaryoga ishiga aralashgan emasman. Desa, men bilmayman, yoz arizangni dedi. Shu turib oldi. Aytdim, ariza yozadigan Surxondaryoda biron bir ish qilgan emasman. Kuni kecha o'zlaringizning tashabbuslaringiz bilan men rahbariyatning buyrug'i bilan rag'batlantirildim-ku. Nega endi bunaqa mendan ariza so'rayapsiz? Sen nimaga kandidatga tegining? Yoz dedi. Jahlim chiqdi, u kishiga aytishga majbur bo'ldim. Men endi meni ham eshitasizmi dedim. Eshitishni ham xohlamadim. Men yo'q, meni bir eshiting dedim. Bu oxirgi sudda ham oxirgi so'zi beradi dedi. Bir eshiting deb to'xtatib oldim u kishini. Keyin ruschalab cho'xosh dedi. Aytdim, men dedim, sizga bir aytay dedim. Men dedi, o'sha kandidat jinoiy guruhni, bu jinoiy guruh 10 yil, 15 yillar davomida davom etib kelayotgan davlatimiz yer osti boyliklarini faqatgina kecha emas, 10 yillab talon-taroj qilayotgan holatini fosh qildik. Endi 10 yilda milliard davlatimizning yer osti boyliklari talon-taroj qilinayotgan edi. Bu narsani hukumatimiz rahbari bilgan holda, ma'lumotga ega bo'lgan holda topshiriq berdi. Buni biz ijobiy bajardik.
Yani yaxshiyam davlat xavfsizlik xizmatiga kelib turgan maxsus topshiriqni biz hamkorlikda bajardik dedim. Nega siz bugun o'sha vaqtda bizni rahbarlantirishimiz o'rniga meni Qashqadaryo viloyat prokurorining birinchi o'rinbosaridan hech bir asossiz arza yozmasam ham bo'shatib tashladingiz dedim. Men dedim, siz rahbarlik qilayotgan bu adolatsizlik prokuraturada bir minut ham ishlamayman dedim. Men hech qanday arza yozmayman, bo'shatsangiz bo'shating deb chiqib ketdim. To'xta dedi, to'xta men chiqib ketdim. Lekin chiqishim bilan mening qon bosimim ko'tarilib, shu prokuraturaning o'zida mazam qochib qoldi. Insult kasalligi chalindim. Shu hali o'lim bilan olishimga to'g'ri keldi. Lekin bu yerda prokuratura rahbariyati Rashid Qodirov menga bo'lgan munosabati tufayli birinchi xodim meni ahvolimdan nima bo'ldi deb so'rashga qo'rqishdi. Qaytarga mendan hal-ahvol so'rab, hamdardlik bildirish o'rniga meni balnisadan tez chiqishimni talab qila boshladi. Men oxirgi vaqtlari yotgan joylarimni yashirib yotishga to'g'ri keldi. Bu men qayerda yotganman, qanday davolanganman, hammasi bo'yicha mening meditsina hujjatlari mavjud menda. Lekin bular meni joylarini topolmagandan keyin tunda, tongda, yarim kechada uyimga bostirib kirib, bizning hali yotoqxonamizda, shkaflar ishlarigacha meni axtarishga holatlar bo'ldi. Oilamiz tinchligini buzib. Oxiri menga oradan bir 3 oy, 3.5 oy o'tganda Respublika Bosh prokuraturasining boshqarma kadrlar bo'yicha boshqarma boshlig'i telefon qilib, Farhod aka, chiqdingizmi kasalxonadan dedi. Men aytdim, chiqqanim yo'q, hali mazam bo'lmayapti. Chap oyoq, chap qo'lim o'zimga bo'ysunmayapti. Desam, aka bir amallab kelib, bitta arz yozib keting. Deb mendan 3-4 marta mendan arz talab qildi. Men u kishiga aytdim. U kishi menga uchrashdi, u kishiga aytdim. Men dedim, arz yozadigan namaqul ishni qilgan emasman dedim. Men Rashid Qodirovga siz rahbarlik qilayotgan bu idorada bir minut ham ishlamayman deb o'zi aytganman-ku dedim. Bo'shatib yuborsin dedim. Keyin yo'q dedi, meni ham qo'ymayapti, menga ham gapni qilyapti. Biraz yozib bering degandan keyin men u kishining haqiqatdan halol bir vijdonli inson boshqarma boshlig'i uning hurmati buni Rashid Qodirov oldida noqulay ahvolga tushirib qo'ymay deb men sizga arza emas bildirga yozib beraman deb Surxondaryo viloyatining iqlimi issiq bo'lganligi sababli mening sog'lig'imga to'g'ri sababli meni Toshkent viloyat Toshkent shahar prokurorining birinchi o'rinbosarligiga yoki shunga teng lavozimga o'tkazishni so'rayman deb imzo qo'yib bildirgi berdim. Bu kishi o'qirida bunga qo'l qo'ymaydi, men aytdim, boshqa narsa men yozmayman dedim. Keyin bu kishi ketdi, bu kunsiga qo'ng'iroq qilib mendan suyunch oldi. Olib kirdim kattaga, bu qilmasa qo'l qo'yib berdi dedi. O'sha bildirgimni men shu haligi keyinchalik borib madan turdovga kirishkani olaman deganimda ham rezolyutsiya qo'yilgan, kirim qilingan o'sha bildirgimni ko'zim bilan ko'rdim men. Shundan keyin men yana balnisada yotgan vaqtimda endi Surxondaryo Qashqadaryo viloyat prokurorining birinchi o'rinbosarligidan mutlaqo haligi aybsiz hech bir asossiz bizni olib tashladi. Panijeni bir pog'ona pastga olib tashladi. Endi bular provokatsiyasini Surxondaryoda erishishga imkoniga ega bo'lmagandan keyin endi Qashqadaryo viloyat Surxondaryo viloyat prokurorining o'rinbosarligidan ishdan olish haligi o'rinbosarligidan meni bo'shatish haqida buyruq chiqarib men kasalxonada yotgan vaqtimda kasalxona ixtiyorida bo'lgan vaqtimda meni Toshkent viloyat Zangiota tuman prokurorining kechagi sudin borib ishlaydigan prokurorning yordamchisi vazifasiga buyruq chiqaribdi. Nima uchun meni Surxondaryo prokuror o'rinbosarligidan oddiy tuman prokuror yordamchisiga 5 pog'ona pastga tushirib qo'yishiga nima asos bo'ldi ekan? Keyin Zangiota tumaniga bordim. Zangiota tumanida borib bir ko'rinardimda o'zi buyruq chiqqaniga 1 oy bo'lgan. Shunga bir ko'rinardimda uyga ketardim. Sog'lig'im bo'lmagan uchun hali davolanardim. Lekin attestatsiya konspektda yozishim uchun 10-12 kun to'liq ishga chiqishga majbur bo'ldim konspekt yozishda. Shu jarayonda Surxondaryoda uyushtirilmagan provokatsiyasini Toshkent viloyatiga ko'chirishib, militsiya postining oldida prokuratura kirdi. Tuman prokurorining derazasining qarshisida, mana qarshisida menga muqaddam ish mirz sudlangan shaxs menga yollashdi. Va u
Menisi postun aldı yugurup girip men çöntagimge pul tıkmakçı buldu. Yaşşı men abjirlik kıl onun kolunu uşrap kalıp, kayırıp, arışıp gittim, pulu atırıp gittim. Bana şöyle burnumge orup burnumluk pulu kankıp taşladı. Bütün tan jarahatı yitkazı köylaklarını parça parça kıp, iki arışıp kalıp taşlası da yırtıp taşladı. Ve şundan kiyin tezgör kadınları, prokuratura tezgör kadınları, hizmetlerim tezgör kadınları kirli de bizden acıratıp koyup, men şu 15 metre narakta turgan maşinaga obarıp, menga tegishi bo'lmagan mashinaga olib, uning eshigini ochib, meni majburlab mashinaga tiqib, o'sha qani pul deb so'rab, pul boyagi muqaddam sudlangan shaxs o'tirib ketdi deb borib, o'sha odam 15-20 metr naridan olib kelib berdi. Endi tadbir ishtirokchilari, xodimlar meni tushuntamga tiqmoqchi bo'lishdi. Maqsad nima edi? Maqsad shu pulni oldi deb provokatsiya qilib, meni javobga qilish edi maqsad. O'sha men qo'limda İkide kolum bilen şimimnin çöntagini mahkem sıkışımlaşacağız da menge pulda tıkışanmadı. Tıkışanmadan ki bunlar ben yol koymadım, hakikaten katlı kıraştım. Bu cağımdan müştüge yaptı, bu cağımdan müştüge benim kolumda koyu yarışını haklaşı yaptı. Ben her kanda halak çıraptırıp koymadım. Kigin şundan ki o koludaki bir parça doldurdu, üstülerimi sırta başladı. Bunu kurgan, şurada tadbir utkacarı yanında 7-8'de guvahlar avtomaşına uğrup alıp, laboyda uğrup, ne kadar yapsalar, vicdanların var mı? Degen halat bugünlendeki böyle toktaştı. Böyle toktaştı. Ben Taşkent Vilayet Prokuraturası Tergov bölümüne abarıştı. Barıp, şimdi bir pasta, beni uşa mukaddem sudlanan şahs puldu verdi. Ben onun koludan puldu alıp, çöntemeye saldırıp, bayanlama resmileştirip bu işte. Şurada barçası, halatlı baştan ahir geçe video tasvirge toluk alındı, Panasonic kamera toluk alındı ve cinayet işe koşuldu ki yazıp biz 8-9 adam kol koyuşken. Menge kol koyuşken verdim. Ben o görürsem mutlaka vakiyadan mutlaka asarı yok. Başka geplerini yazıp beni ayıbilaş için üzerinden sahtalaştırırken hücretler yazgenekler. Şundan giyin bile alıgı şöyle tezkar hadımlar etti, bizge dedi sazı tergovchi, prokuratura tergovchisi Tohir Husanov degenga aytdi, siz buni kishini so'roq qilmay turing dedi. Shu kecha olib ketaylik bu kishini dedi. Buni pachag'ini chiqarib, jigarini ezib ertaga olib kelamiz, bulbulda sayraydi dedi. Men deb qaqa olib ketsang olib ket dedim. Men qilmagan ishimga hech qachon bulbul emas, og'zimni ochmayman, o'ldirsang o'ldir dedim. Shundan keyin bor olib ketamiz degandan keyin Tohir Husanov shunday hozir men Qo'qonboyevdan viloyat prokurorining ruxsat olib kelay deb tepaga chiqib ketdi. Shu vaqt shuni keldida meni chap anjamni tizzasini bosib tırnağımın arasında iğne tıkıyordu. Cinayet işi de beni ayıplaş için deliller bulmadığı sebebiyle beni Taşkın Vilayet İçkişler Başkarması'nın mahsus kamerası taşlaştırıp örgü beni aldım ki mukaddem ki, sudlanganlardı, sudlangan şahsı kırtıp ertelep geçen beni tinçlik vermezsen ıkrarlı korkazma yazarsan diye beni talep kıldı. Jaza o'tash muassasasida ham o'zini har tomonlama ehtiyot qilishga, ruhan tushmaslikka bu adolat egiladi, bukiladi, lekin ishonch bilan men shu jazo ijro etish joylarida ham o'zimni o'zim avutishga va shu og'ir kundan chiqishga harakat qildim. 2009-yili 19-oktyabrda ozodlikka chiqdim. Uyga kelsam, turmush o'rtog'imni ahvoli shunday holatda ko'rdim. Tushakda yotib qolgan nohaqdan jinoyat javobgarlikka tortilganligim, asossiz sudlanganligim yuzasidan men prezident devoniga, prezidentning nomiga bir qancha murojaatlar yoza boshladim. Lekin mening murojaatlarimni hech kim tinglamadi. Chunki o'sha vaqtda meni javobgar qilgan, meni qamoqqa olishda sanksiya berganlar hammasi yuqori postda turib, o'sha meni viloyat prokurori javobgar qilishda rahbar bo'lgan viloyat prokurori shu davlat masalasi vazifasini bajarib yuruvdi. Birinta murojaatimni yuqoriga o'tkazdirmasdan yuqorib keldi. 2017-yil davlatimizga bir xudo tomonidan mana xalqimizni boshiga bir adolatli prezident Shavkat Mirziyoyev keldi. U kishi o'sha davrlarda o'zlari bosh vazir ushlagan vaqtlari 13 yil mobaynida bo'lgan har xil nahorliklar, qaysi kamchiliklar holati o'zlari xulosa qilgan holda birdaniga inson manfaatini davlat manfaatidan ustun qo'yib
barcha sohalar kabi sud huquq tizimida ham katta islohotlarni boshlab yubordi. Islohotlarning adolat shamollari meni ham ko'kragimga tegib o'tdi. Men ham adolatsiz qurboni bo'lganim hammasi yuzaga chiqib, xalq qabulxonalariga meni murojaatlarim batafsil o'rganib chiqilib, respublika bosh prokurori tomonidan oliy sudga nazorat tartibida hukmlarning bekor noto'g'ri hal bo'lganligi bo'yicha protest kiritildi. Protest quvvatlanib, jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida biz ishim qayta ko'rib chiqildi. Qayta ko'rib chiqish natijasida mening harakatimda jinoiy hodisaning o'zi yuz bermagan deb topilib, mutlaq aybsiz deb oqlandim. Xayolim bo'lsa-da o'tmishga qaytish ba'zida qiyinchilik tug'diradi. Nega? Chunki ba'zida o'sha o'tmish bedarak yo'qotilgan, sovurilgan imkoniyatlar haqida misollarni o'z ichiga oladi. Va bu misollar esga olinganda har gal qalb o'rtanadi. Zero ular bo'lmaganda voqelik boshqacha ko'rinish olishi mumkinligi anglanadi. Yaqin o'tmishimiz ham shunday misollarga boy. O'sha o'tmishda har bir tizim o'zining asl vazifasini to'g'ri bajarganda, yurt ravnaqi yuqori lavozimlardagi bir qancha shaxslar tomonidan pulga sotilmaganda, bugunimiz o'zgacha ko'rinish olishi, muvofiq ravishda ertamizga ishonchimiz ham o'zgacha kuchli bo'lishi mumkin bo'lardi. Demak, bugungi kunda har bir lavozim egasi u yoki bu qilmishi bilan yurtning ertangi kuni poydevorini qo'yayotganini anglashi, qo'ygan har bir qadami kelajakda aks sado berishi va tabiiyki, oxirat manzili uchun nomay amolini bitayotganini bilish kerak.